Endi funksiyaning o'sish va kamayish oraliqlariga doir quyidagi ikkita masalani ko'rib chiqamiz. Birinchisi, qaysi oraliqda mana bu funksiya kamayadi? Demak, kamayish oraligini topishimiz kerak ekan. Ikkinchisida ham funksiyaning kamayish oraligini toping. Demak, har ikkalasida ham kamayish oraligini topishimiz kerak ekan. Va kamayish oraligini topish uchun biz quyidagi teoremadan foydalanamiz. Agar funksiyaning xossasi bir oraliqda 0 dan kichik bo'lsa, A bu oraliqda. Bu holda funksiyaning o'zi mana shu oraliqda kamayuvchi bo'ladi. A bu oraliqda. Shu teoremadan foydalanib berilgan funksiyalarning kamayish oraliqlarini topamiz. Va buning uchun bizga funksiyaning xossasi kerak ekan. Biz mana bu tengsizlikni yechamiz. Dastlab xossasini topamiz. f'x teng logaritmni xossasi va murakkab funksiyani xossasi sifatida olamiz. Logaritmni xossasi 1 taqsim 4x minus x kvadrat va 4x minus x kvadratni xossasi 4x ni xossasi 4 ga teng, x kvadratni xossasi 2x ga teng. Xossalarni oldik. Kichigi 0 dan tengsizlikni yechamiz. Bundan tashqari funksiyani aniqlanish sohasini hisobga olamiz. Biz o'sish kamayish oraliqlarini faqat aniqlanish sohasida qaraymiz. Ya'ni bu yerda 4x minus x kvadrat 0 dan katta bo'lishi kerak. Demak, mana bunda ikkita tengsizlikni hosil qildik. Bu tengsizliklar sistemasini yechamiz. Va tengsizlikni biz soddalashtirishimiz mumkin. Mana bu ifoda musbat bo'lsa, demak, mahraj musbat bo'ladi. Musbat ifodaga ko'paytirib yuborishimiz mumkin. Natijada birinchisidan biz 4 minus 2x kichik 0 dan tengsizlikni hosil qilamiz. Mana buni o'zini yozsak, demak 4x 4 x ni qarshisini tashqariga chiqarib yozaylik. X ko'paytiruv 4 minus x katta 0 dan. Demak, mana bu tengsizliklar sistemasini yechishimizga biz mana bu sistemani yechamiz. Chunki ular teng kuchli. Va birinchisi chiziqli tengsizlik. 2x ni o'ng tomonga o'tkazib turib katta 4 tengsizlik hosil bo'ladi. O'ng tomonga o'tkazib turib, aylantirib, mana bunday ko'rishni yozishimiz mumkin. X katta 4 ni 2 ga bo'lsak, 2 bo'ladi. Demak, birinchi tengsizlik yechildi. Mana bu tengsizlik yechildi. Endi ikkinchisini yechamiz. Buning uchun biz oraliqlar usulidan foydalanamiz. Xo'p, x ni 0 ga tenglasak, x 0 ga 0 ekanligi kelib chiqadi. Ikkinchisini 0 ga tenglasak, x 4 ekanligi kelib chiqadi. Demak, 0 va 4 sonlarini sonlar o'qida belgilashimiz kerak ekan. Demak, 0 va 4 1 2 0 va 4. Tengsizlik qat'iy tengsizlik, shu sababli biz bu sonlarni chiqarib tashlaymiz. Ular yechim bo'la olmaydi. Uchta oraliq hosil qildik. Ularning ishoralarini topamiz. Mana bu oraliqdan ixtiyoriy bitta son olamiz. Masalan, 5. 5 ko'paytiruv 4 minus 5. 4 minus 5 manfiy bo'ladi. Musbat. Demak, natija manfiy bo'ladi. Bu oraliqdan 1 ni oldik. X ning o'rniga 1 qo'ysak 1. 4 minus 1 musbat. Demak, natija musbat. Bu oraliqdan minus 1 ni oldik. Minus 1 manfiy. 4 plus 1. 5 manfiy. Natija manfiy bo'lyapti. Demak, xossalarni, mana bu ifodani ishoralarini topdik. 0 dan katta bo'lishi kerak. Demak, plusli oraliqlar yechim bo'ladi. Mana bu yerda bitta plusli oraliq bor. Yechimni topdik. Endi birinchi tengsizlikning yechimini va ikkinchi tengsizlik yechimlarining umumiy qismini olamiz. Birinchi tengsizlikning yechimi 2 dan 2, bu yerda qat'iy tengsizlik 2 dan plus cheksizlikgacha. Endi har ikkalasida ham bo'yalgan soha sistemaning yechimi bo'ladi. Qaysi oraliq har ikkalasidan bo'yalgan? Mana 2 dan 4 gacha. Ya'ni 2 dan 4 gacha ekan. Mana bu oraliqda demak, funksiya o'suvchi, funksiya kamayuvchi ekan. Funksiya kamayuvchi ekan, demak 2 va 4 oraligida. Chunki mana shu oraliqda xossalar manfiy va funksiya aniqlangan. Xo'p, endi bu yerda 2 berilgan funksiyani aniqlash sohasiga tegishlimi? Ko'ramiz. 4
8 минус 4 тегишли. Бу нуктада функция узликсиз. Шу сабаби биз мана буни функциянинг камайиш оралигига қўшиб қўямиз. 4-тачи 4 ни қўйсак 16 минус 16 0 га тенг. Бу функция аниқланмаган. Шундай қилиб берилган функция мана бу оралиқда камаючи экан. Демак мана бу оралиқда fx функция камаючи экан. Жавоб мана бундай оралиқ. Навбатдаги мисолга ўтамиз. X логарифм x. Хосласини оламиз уни яна. Y штрих тенг кўпайтманинг хосласи формуласидан фойдаланамиз. X нинг хосласи 1 га тенг. Кўпайтирув иккинчи функция логарифм x. Плюс x кўпайтирув логарифм x нинг хосласи 1 тақсим x. Вот x лар қисқариб кетади. Натижада биз логарифм x қўшиб 1 эканини ҳосил қиламиз. 0 дан кичик қилиб мана бу тенгсизликни ешамиз. Кичиги 0 дан. Va 1 ni o'ng tomonga o'tkazamiz. Kichik minus 1 dan. Tengsizlikni yechamiz. X kichik. Mana logaritmning asosida y bor. Y darajasi minus 1. 1 taqsim y yoki y darajasi minus 1. Y darajasi minus 1 deb yozsak ham bo'ladi. 1 taqsim y deb yozsak ham bo'ladi. Bundan tashqari tengsizlikni yechayotganda bu yerda aniqlanish sohasini hisobga olishimiz kerak. Katta 0 dan. Bu berilgan funksiyani ham x 0 dan kattaligi mana bu tengsizlik berilgan funksiyani ham aniqlanish sohasini ifodalaydi. Xo'p, shunday qilib javob va shunday qilib biz oraliqni topdik. Mana bu tengsizlikni yechimini topdik. 0 dan kichik 1 taqsim y gacha. 0 tegishlimi? 0 ni qo'ysak, yo'q, funksiya aniqlanmagan. Demak, 0 dan 0 kirmaydi. 1 taqsim y. 1 taqsim y da funksiya aniqlangan. 1 taqsim y da funksiya uzluksiz. 1 taqsim y. Demak 1 taqsim y bu oraliqqa tegishli. Shu oraliqda funksiya kamayuvchi ekan. Javob mana bu oraliqda berilgan funksiya kamayuvchi.